بسم الله الرحمن الرحيم. Biz hozir o'tgan darslarda bunday yuqoridan qarab ularda bir sxema tarzida xayolimizda jamlab olishimiz kerak mavzu tushunarli bo'lishligi uchun. Shunday o'qib ketaverish bilan kitobni bu yog'a kirib, bu yog'a esdan chiqib ketaverishligi mumkin-da. Hozir biz nima o'qidik shu vaqtgacha o'zi? Kitobni avvalidan biz kelishib oldik. Biz kitobni necha qismga taqsimlaganmiz o'zi? Birinchisi Nusrat va Tamkinni turlari haqidagi qismga. İkincisi, Nusrat ve Temkin'in şartlar ve sebepleri hakkındaki kısımlar. Üçüncüsü, Temkin bozkışları ve Temkin ortadan keyin qilinadigan işler, gayeler Temkin'den. Kitap yani şu üç kısım hakkında aslında bahs boradı, mavzularımız yani. Kişi yani şu mavzularda okuyorken de bu kitap tuğluğluk için onu zihninde şekillenişliği için şunu bir sıkıma tarzında yazsa yakışık olur. Yani üçte üstün klasız. Birinci üstün genelini yazarsız dedik. Nusrat kurunuşları. Turları. İkinci üstün genelini. Nusrat sebepleri. Ve Nusrat şartları. Üçüncü üstün asıge. Nusrat'ta ortadan koyulan gayeler ve maksatlar koyulan. Biz hala onu birinci kısmını ot yapmış yani. Nusrat kurunuşları. Otken derslerde biz Ashabul Qariyani yapırdık. Yani Yasin Suresi'de kilgen. Uchta payg'ambar kelgan shaxs, ya'ni qishloq qissasini o'tdik. Undan keyin Uhud qissasi qisqacha gapir o'tirildi. Undan keyin Alloh taolo rasuliga Makka davrida risolatni yetkazishlikka bergan tamkinlar. Bular hammasi Nusratni bir ko'rinishiga misol bo'ldi. U nima? Risolatni ado qilish, omonatni yetkazish o'zi Nusrat degan mavzular bular shularga misol bo'ldi, xolos bu. Ya'ni shu 3 qissa Ashabul Qariya qissasi va Ashabul Uhdud qissasi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada risolatni yetkazolganlik qissalari hammasi bular bir narsaga aslida misol tarzida keltirilyapti. Xolos, u nima? Risolatni ado qilib, omonatni yetkazolishlikni o'zi bir nusrat, garchi kofirlar yashab turgan bo'lsa ham. Chunki mana bu qissalarda hammasi shunday bo'ldi-da, Ashabul Qariyada ham xuddi shunday o'ldirishdi haligi mu'minni. Go'yoki kofirlar vaqtinchalik yashab turdi. Uhud qissasi ham xuddi shunday bo'ldi. O'ldirishdi, yoqib yuborib hamma mu'minlarni. Go'yoki kofirlar yashadi, mu'minlar o'lib ketdi. Makka davrida ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratida bir qarashda go'yoki shunday bo'ldi. Go'yoki musulmonlar hech kun ko'rmadi. Mushriklar bo'lsa mashhad qilib yashayotgandi. Musulmonlar o'ldirildi, qiynalindi. Ha, bu uchta qissani hozir jamlab turgan nuqta ana shu mana. Ya'ni nima ko'rinishdagi nusratga misol bo'ldi bular? Risolatni ular yetkaz oldimi mana shu 3 ta qissani hammasida? 3 ta payg'ambar, ularni himoya qilgan haligi shahar chekkasidan yugurib kelgan shaxs va mana bu yerda Ashabul Uhdud qissasidagi mu'minlar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada sahobalar mana risolatni yetkaz oldimi? Nima bo'lishdan qat'i nazar, qiynaldi, qiynalmadi, kim ko'rdi, kim ko'rmadi undan qat'i nazar. Yetkaz oldimi? Ha, ana shu o'zi bir nusrat ko'rinishi. Demak, hozir biz birinchi qismda ana shuni bir tushundik. Risolatni yetkaz olish va omonatni ado qila olishlik o'zi bir nusrat mana. O'zi bir tamkin mana shu ham. Xo'p, endi shunga mana 3 ta misolda o'tgandik. Endi hozir esa o'tayotgan mavzuimiz yana bir nusrat ko'rinishlaridan bir ko'rinishiki, buni ko'pchilik nusrat desa ana shunigina tushunadi aslida. Kofirlar halok bo'lib, musulmonlarga haqiqiy g'alaba kelishligi. Musulmonlar ya'ni ko'ksiga shafata tegishligi. Bizda odamlar nusrat desa ana shuni tushunadi. Aslında bu endi yetib keldik biz. Nusrat turlardan bir tur xolos ekan bu. O'tgan payg'ambarlarni qarasak, siyratlarida ba'zi payg'ambarlarda faqat birinchi ko'rinishdagi nusrat bo'lardi. Haligi shahar ahlining qissasida masalan, yoki masalan Zakariyo alayhissalom qissalari, Yahyo alayhissalom qissalari. Ya'ni risolat yetkazardi bo'ldi, o'lib ketardi kerak bo'lsa o'zi. Mana bu ko'rinishdagi nusrat bo'lardi. Ammo Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning siyratlarida qarasak biz Makka davri bilan Makka Madina davrini o'tgan payg'ambarlarni hammasini go'yoki misoli jamlangan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan. Masalan, yuqorida Zakariyo alayhissalomlar, Yahyo alayhissalomlar da'vat yo'lida qanday qiynalganlar u mana. Xuddi shuni Rasululloh ham qiynaldilarmi? To'g'ri o'lib ketmadilar, lekin qiynaldilar mana. Risolat yetkazib omonat ado qila oldilar mana. Xuddi shuningdek Sulaymon alayhissalomdek podshoh bo'lib ham yashadilarmi Rasululloh? Sallallohu alayhi vasallam yashadilar mana Madinada. Aytmoqchimanki, o'tgan payg'ambarlarning siyratlarida qaysidadir faqat ana shunday saltanat sohibi bo'lib yashagan payg'ambarlar
qaysilardir faqat ana shunday quvg'unda qochqinda yashagan payg'ambarlar bo'lsa, bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda Alloh taolo nusratda har ikkala ko'rinishni ham ko'rsatib bergan. Qochqin bo'lib yashab, g'orda yashagan holatini ham mansur degan. Illatan suru faqat nasrahulloh mana. O'sha Zakariya alayhissalom, Yahyo alayhissalom, Iso alayhissalom qochib yashagan bo'lsa-da, mana biz payg'ambarimizni xuddi shunday qochib yashadilar. O'shanda ham mansur edilar. Tamkinlari bordi g'orda yotgan bo'lsalar ham. O'z navbatida vaqti kelib Sulaymon alayhissalomdek bitta katta davlatni boshliq bo'lib yashadilar. Nima uchun bizni payg'ambarimiz Alloh taolo nusratda ikkala ko'rinishni ham ko'rsatib berdi? Chunki bizni ummat o'zi mana shunaqangi ummat ediki, bizni ummatda ham har xil bosqichdan o'tilish bor edi. Bir ana shunday g'orda qochib yashab yuriladigan vaqt bo'ladi. Ana o'shanda ham biz mansurmiz mana payg'ambarimiz shunaqa yashagan deymiz. Xo'p, bir vaqt keladiki, mana shu davlat boshlig'i bo'lib yashaniladi. Unda ham biz mansurmiz mana. Payg'ambarimiz bir vaqtda davlat boshlig'i bo'lib yashagan. Bizni payg'ambarimizni Alloh hamma payg'ambarlardagi nusrat ko'rinishlarini ko'rsatib berdi qisqasi mana. Hozir bizni mana o'qiyotgan mavzuimiz mana shu haqida endi. Kofirlar halok bo'lish va mu'minlar najot topishligidagi nusrat ko'rinishlari. Bunda Nuh alayhissalomning qissasini keltirgan muallif. Nuh alayhissalom qissasi. Chunki haqiqiy birinchi payg'ambar zarb bo'lmasa-da mana da'vat qilib foyda bermagandan keyin qil yuborildi kofirlar, qirib yuborildi yer yuzidan. Nuh alayhissalomning duosi bilan haqiqiy nusratimiz mana bu.